alaykum, xudoga shukr. Assalomu alaykum. Ismi sharifingiz va qaysi kursdan dars berasiz? Ismim xudoga shukr Madrimov, web dasturlashdan dars beraman. Xo'p, bu sohada necha yillik tajribaga egasiz? 2 yillik tajribaga egaman. 2 yillik. Necha yoshdan boshlab bu programmada ishlashni boshlash kerak deb hisoblaysiz? 12-13 yoshlarimdan ballar shu narsani o'rganishni boshlasa foydali bo'ladi, tezroq o'rganadi. Bu sohada o'qish kimlarga foydali bo'ladi? Bu sohada o'qish hamma uchun foydali, lekin aynan imkoniyati cheklangan ballar bo'lishi mumkin yoki jismonan inshaalloh kasbsizroq bo'lsa, bu narsani tanlagani o'zidan foydaliroq bo'ladi, lekin bu sohada hamma ishlab ketib biladi. Bu sohada oyiga qancha daromad olish mumkin? Bu sohada boshlangichlar 200-300 dollardan boshlasa, endi toza o'rganib, endi ish boshlaganlar shunda boshlasa, vaqt o'tib, o'zining darajasini ko'targani bilan oyliklar ham, daromad ham ko'payib boradi, 2000, 3000, 5000dan ko'tarsa bo'ladi. Bu sohani o'rganish uchun oldindan qanday bilim yoki salohiyat talab qilinadi? Oldindan bazaviy matematikani bilishi kerak, keyin kompyuter sanoatligini bilishi kerak, keyin o'zini ustida ishlashni bilishi kerak, o'rganishni bilishi kerak. Shu paytgacha bu sohani qancha odamga o'rgatdingiz va ulardan qanchasi ishida muvaffaqiyatga erishdi? Hozircha bir 20 yoki 30 odamga o'rgatganman. Ularni ko'pchiligi hozir veb dasturlash bo'yicha faoliyat olib boradi. Kursni o'rgatishdan maqsadingiz? Kursni o'rgatishdan maqsad o'zimni bilgan narsalarimni boshqa odamlarga ham o'rgatish, soha ko'proq odamlarni jalb qilish, jismoniy mehnat emas, intellektual mehnatga ko'proq odamlarni tortish. Kursda o'qib chiqqanlarning eng ko'p qiladigan xatosi? Kursda o'qib chiqqanlarning eng ko'p atadigan xatosi o'zini to'g'ri baho berib bilmasligida. O'zini yo bo'lmasa past baho berib beradilar, yo bo'lmasa o'zini ko'p baho berib beradilar. Bu o'zini bo'lgan motivatsiyasini yo'qotib qo'yishni sababchi bo'ladi. Kursni bitirib chiqqandan keyin qanaqa to'siqlarga duch kelishlari mumkin? Kursni bitirib chiqqandan keyin eng katta bo'ladigan to'siqlardan birisi ish topish bo'ladi. Agar o'zini maqsadini to'g'ri qo'yib bilmasa, ish topishda qiynalishi mumkin. Lekin boshqa to'siqlar, unda qiyinchiliklar bo'lmaydi. Kurs bitirilgandan keyin professional darajaga chiqquncha yana qancha vaqt talab qilinishi mumkin? Faqatgina veb dasturlashda emas, umuman dasturlashda hamma o'zini ustida ishlashi kerak. Faqat bir narsani o'rganib bo'ldim, boshqa narsani o'rganmasam ham bo'ladi deb aytib bilmaydi. Uchun desa, IT sohasida gundan-gundan toza texnologiyalar chiqib turibdi. Hamma o'zini ustida ishlashi kerak, lekin professional darajaga chiqish uchun 3 yil, 4 yil vaqt ketadi. Dataga bu sohani o'rganaman deb kelayotgan o'quvchilarga maslahatingiz? Dasturlashga kirib kelgan bolalarga aynan bir sohani tanlab olishni maslahat berar edim. O'zini yo'lini, aniq maqsadini qo'yib olishni maslahat berar edim. Uchun desa, menda ko'p shunday xato bo'lgan. Men o'rganishni boshlaganimda palapartish o'rganishni boshlaganman. Undan ham, bundan ham ko'rib, oxirida o'zim shu tanlagan yo'limda chalkashib qolganman. Shu o'zlarini bir yo'lni tanlab olishlarini va shu tanlagan sohasini yaxshi ko'rishlarini maslahat beraman.